Bugun ijodkor talaba yoshlar so'lim go'shalardagi maroqli xordiqni do'stona muhitdagi mahorat maktabiga aylantirishgan ijodiy uchrashuv va turli tadbirlar uyushtirilmoqda. Ya'ni O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabalari uchun Bo'stonliq tumanidagi Xo'jakent oromgohida media kamp tashkil etildi. Ayni paytda hamkasbimiz bizga jarayonlardan xabar berishga shaylar. Nilufar, marhamat, efirdasiz. Rahmat studiya. Ha, kelajak driver bo'lgan yoshlarni, umuman mamlakatimizning oltin fondi bo'lgan talaba yoshlarni o'z kasbini mohir ustasi bo'lishlarida mana bunday tadbirlarning o'rni alohida. Xabar berib borayotganimizdek, erta tongdan bu yerda tashkil etilgan media haftalik media oromgoh davomida shubalarga bo'lingan holda mana bunday master-klasslar, treninglar olib borilmoqda malakali mutaxassislar tomonidan. Kuning 2:30 esa mana bunday sport musobaqalari, undan ortiq sport musobaqalari tashkil etildi. Bu haqida universitet rektori Sherzod Qudratxo'jayevdan to'liq ma'lumot olamiz. Xormang, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizlarga ham rahmat. Mana bugungi anjuman umuman prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus o'zida aks etgani bilan ham ahamiyatlidir. Nafaqat media haftalik, media tur tashkil etildi, balki sport musobaqalari ham yo'lga qo'yildi-da. Fikringizga qo'shilamiz. Jurnalistika universiteti juda ham yosh. Shu 3 yilligi bo'ldi, 3-may kuni va so'z erkinligi kuni. Shunda biz o'yladikki, bu yil pandemiya bo'ldi. Ya 3 yildan beri ishlaymiz, lekin hali bolalarimizga ozgina qarzimiz bor. An'anaviy dars bo'lmadi. Pandemiya tufayli biz ko'p ko'risha olmadik. Keyin Yangi O'zbekistonda siz aytgandek ko'p o'zgarishlar bo'lyapti va bugun biz o'ylayapmizki, biz qanday qilib yangi avlod jurnalisti chiqaramizki, shuncha islohot ko'rsatib berish. Chunki jurnalistika ixtisoslashuv juda muhim, ixtisoslashuv bo'lmagan. Yangi O'zbekistonni media imijini shakllantirishda ham kadrlar tayyorlash muhimi ham edi. Va bilasizmi, boshqa yosh kattalar xafa bo'lmasin, mana yosh avlod buni yangicha talqin etish kerak. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, biz mana bu plakatimizda kishandan ozod qilingan qo'lda. Biz ko'p yil kishanda bo'ldi qo'limiz. Mana ijod cheklandi. Bugun biz shuni qo'ydikki, yo'q, mana bugun bor kishanlar uzildi. Biz jurnalistlarimiz erkin bo'lish kerak va imijini. Chunki bilasizmi, mamlakatda ko'p o'zgarish bo'lyapti. Mana ham o'zi bugun sal kechroq qoldim, chunki Sirdaryoga bordim-da. Shu kichkinadek tuyulgan Sirdaryoda shuncha ko'p o'zgarish bor. Shu 2 kun tasvirga olsangiz ham 3 kun 3 ta guruh bo'lib 300 yetmaydi-da. Endi tasavvur qiling, Qoraqalpog'istonda qancha o'zgarish bo'lyapti, boshqa viloyatlarimizda. Umuman turli sohalarda qancha o'zgarish bo'ladi. Iqtisodda turli tuzilmalarda-da. Shuning uchun o'ylaymanki, mana darslar davomida buni talabalarga. Ha, endi darslar davomida biz ozgina singdirish qiyin bo'ladi. Chunki darsda ular qotib qolib fikrlaydi, auditoriyaga kiradi domla. Domla o'sha devordi doskaga qarayapti, bizda doska emas-u, nimaga qaraydi-da, imkon bo'lmaydi. A jurnalistga nima kerak? Erkinlik kerak. Mana erkinlik, ochiqlik va yaxshi ob-havo kerak, toza ob-havo. Mana bu yil sal issiq keldi, lekin biz atayin kutdik va biz tashkilotchilarga rahmat aytamiz. Bu bizni tashkilotchilarimiz ham juda jiddiy, bu o'zimizni faqat mehnatimiz emas. Bizni g'oyani qo'llab-quvvatladi O'zbekiston Turizm va Sport vazirligi, O'zbekiston yoshlar agentligi, ular ham kechqurun ochilishiga kelishadi. O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari assotsiatsiyasi, O'zbekiston milliy teleradio kompaniya, mana direktorlar o'tirishibdi. Mana bugun juda mashhur sharhlovchilar kelgan. Va biz bugun shu soha bo'yicha ishlayapmiz. Undan tashqari UzReport telekanali, biz xohlaymizki, mana bu yerda bular, mana qarab turing, mana bu yerda ham mana hozir Qalampir bosh muassisi Qamariddin o'tiribdilar, Shayxov yoshlarimiz bilan shu yer o'zida uchrashuv bo'lyapti. Ochiq muloqot, samimiy muloqotdan bo'lib. Qarang, o'rtada chegara yo'q, mana o'rtada yam yashil maysa, yoshlarimiz erkin o'tirishibdi va bu yerda amaliyotchiga bular bera olmagan savollarni beryapti. Bular endi 1-2 yil qiynalgan. Domlada muammo bo'ldi, amaliyotchida muammo bo'ldi. Lekin biz bugun bundan voz kechdik. E'tiborli tomoni bitiruvchi talabalarni bu yerdan kadrlar, malakali kadrlar tanlab olish imkoni ham bor ekan. Endi hozir mana 2-3 ta bosh muharrir kelishdi. Shu bitta ikkitasi pichoq qilinadigani bor ekan. Shu bilan hamkorlik qilamiz. Men aytdim, marhamat, yaxshi dedim. Olib ketinglar dedim. Bizada hali 3-chi kursda, mana endi bu yil 4-chi kurs bo'ladi. Lekin 50-60% ish bilan ta'minlan bo'lgan. Bu biz maqtanishimiz mumkin. 50-60% talabamiz bugun ishlaydi. Bosh muharrir o'rinbosar darajasiga ishlaydi. 3 kun davom etadi ushbu tadbirlar. Yana qanday tadbirlar bo'lib o'tishi ko'zda tutilyapti? Bizda yana endi hozir pandemiya sharoiti bo'lgan uchun bo'linganmiz. Yana shu bu yerda o'sha yoshlar liner degan oldingi sobiq oromgoh bor, bu yerdan 18 km. Bu yerda yana bir 50 kishimiz bor, ular matbuot yo'nalishini qidirishyapti. Matbuotda qanday muammolar, bugun internet kirib chiqish qanday ta'sir qilyapti? Qanday qilib biz gazetalarni saqlab qolishimiz kerak? Undan tashqari bizda sport mashg'ulotlari, bizda hozir basseynda suzish bo'ladi.
Bundan tashqari biz universitet o'ziga ixtisoslashgan shaxmat. Universitetimizda ham katta figuralari bor. Mana ko'rasiz, bu yoshlarimiz, men o'zim bilmasdim, bizda shuncha bola bemalol shaxmat o'ynashini. Bizda bu yer barkamol shaxs bo'lish kerak edi va biz shu shaxmatlar bilan mahallalarga ham boryapmiz. Yosh shunday bolalar bilan o'ynaymiz, yosh kattalar bilan o'ynaymiz. Shuning uchun o'ylaymanki, jurnalistika deganda bu faqat bu lavha tayyorlash emas, bu komil inson bo'lish, mamlakatning islohotlarni tushunish, islohotlar falsafasini o'zi orqali o'tkazib, murakkab narsalarni jaydaricha oddiy qilib, sodda qilib tushuntirib berish kerak. Sherzodiki, so'nggi yillarda mamlakatimizda umuman ta'lim tizimini isloq qilish borasida bir qator imkoniyatlar, ishlar amalga oshirildi. Umuman jurnalist kadrlarni tayyorlash ham bu jarayondan chetda qolmadi. Bu biz katta rahmat aytishimiz kerak. Shu 4 yil ichida umuman so'z erkinligi bo'lishi, o'zi umuman mana shu media olamiga katta e'tibor berilish. Mana bugun juda xursand bo'ldik. Muhtaram prezidentimiz Yangi O'zbekistonga intervyu beribdilar. Hozir anonslarni ko'rib turibmiz. Bu o'sha O'zbekistondagi ichki siyosati, tashqi siyosati, O'zbekistonda bo'layotgan islohotlar, mana 30 yilki nima bilan kelyapmiz, ochiqni aytamiz. Nima bizning muammolar bor? Chunki muammo bo'lmasa u mamlakat bo'lmaydi va uni qanday biz hal qilishimiz kerak. Mana juda muhim shukrlarda ko'rib turibmiz qo'shni Afg'onistonda bo'layotgan jarayonlar, lekin O'zbekistonda bugun bolalar mana lagerda o'tirishibdi, mana oromgohda o'tirishibdi. Bolalari bu mavzuda ham yoza olamiz, lekin bizda bugun tinchlik mavzulari, islohotlar mavzulari, bugungi yangilanishlar, o'zgarishlarni yoritayapmiz. Shuning uchun biz juda g'ururlanamiz. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Omad tilaymiz. Rahmat ma'lumotlar uchun. Umuman kunning ikkinchi yarmida sport musobaqalari va eng asosiy tadbirlar, ko'ngilochar tadbirlar, madaniy tadbirlar ham bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Bu haqda keyingi dasturlarimizda xabar beramiz. Rahmat studiya. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi oromgohda tashkil etilgan O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabalari uchun tashkil etilgan ana shu media kamp to'g'risidagi ma'lumotlar bilan tanishdingiz. Bu haqda esa ta'kidlangani singari navbatdagi soatlarda yana to'xtalamiz. Dasturimizda